Agar oshiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, ona singlim, yaxshi keldingmi? Tuzukmisan? O'tirib turma, hozir choy Yo'q, damlayman. yo'q, shart emas. Keling, o'tiring. Sizda gapim bor. Aka, yordamingiz kerak. Nima yordam, singlim? Kuyovingiz katta pulga tushib qoldilar. O'ylama. Men borman hali. Hozir shoshmay turing. Voy. Singlim. Mana qara. To'g'risi pulim yo'q edi. Mana bu uy hujjatlari. Sotib bir narsa qilasizlar, xo'p? Lekin Lekin pekini yo'q. Menga sani baxting kerak. Tushundingmi? Aka, siz qanaqa odamsiz o'zi? Nima qildim? Mashinangizni bizaga berdingiz. Uyingizni ham bizaga berdingiz. O'zingiz mana bu eski uyga ko'chib o'tdingiz. Uy, joy, mashina deysanmi? Senga jonimni ham berishga tayyorman, singlim. Aka, balki sizni Singlim. Kerak emas. Yolg'iz o'tmaysiz-u. Mana 10 yil yashadik. Lekin farzand bermadi. Lekin kelingni ham baxtli bo'lishga haqqi bor-u. Uni ham farzand ko'rishga haqqi bor-u. Alloh menga hamma narsani berdi. Uy, joy, mashina. Lekin zurriyot bermadi. Siz ham baxtli bo'lasiz. Men baxtliman. Mana sandagi singlim bor-ku. Ya bo'ldi, yig'lama. Ilohi amin. Ishlaring bitib, oilang bilan baxtli bo'l. Allohu akbar. Qani bor, ishingni qil. Boringizga shukur akajon. Sog' bo'l. Bo'pti, bor, bor, bor. Tur. Yur. Aka singlisiga yaxshi kun berish uchun yomon kunlarni o'ziga tanlaydi.